بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. نور الإيزاخ كتاب أساس دقي درس لرمزنين نماز كتاب دان بيشنش درس. فصل في متعلقات الشروط وفروعها. ما يتعلق بشرط الطهارة: تجوز الصلاة على لبد وجهه الأعلى طاهر والأسفل نجس، وعلى ثوب طاهر وبطانته نجسة إذا كان غير مضرب، وعلى طرف طاهر وإن تحرك الطرف النجس بحركته على الصحيح، ولو تنجس أحد طرفي العمام عمامته فألقاه وأبقى الطاهر على رأسه ولم يتحرك النجس بحركته جازت صلاته، وإن تحرك لا تجوز. وفاقد ما يزيل به النجاسة يصلي معها ولا إعادة عليه. فصل شرطلر وأولارنين فارلارغة علاقدار نرسلر حقدا. تهارت شرطيغة علاقدار نرسلر: tepa ust qismi pok, ost qismi najas bo'lgan kegiz ustida namoz o'qish joiz. Pok kiyimning ustida qavilmagan astari najas bo'lsa ham joiz. Chunki bu yerda bu kiyim ikki qismdan iborat bo'lib, namoz o'qilayotgan tepa qismi pok va u bir-biriga qavilib bir kiyim hisoblanadigan darajada ulanmagan. Pok tarafida turib harakati sababli najas tarafi qimirlasa ham sahih qavlga ko'ra bunday gilamni ustida namoz o'qish joiz. Agar sallasining ikki uchidan biri najas bo'lsa, uni pastga tashlab qo'ysa, toza tomonini boshida qoldirsa, harakatlanida najas uchi qimirlamasa namozi durustdir. Agar namoz o'quvchining harakati sababli sallasining yerga qo'yilgan najas qismi qimirlasa, durust bo'lmaydi. Najosatni ketkazuvchi narsasi bo'lmagan kishi u najosat bilan namoz o'qiydi va poklanish imkoni bo'lganda namozni qaytarib o'qib qo'yishi vojib bo'lmaydi. Ma yata'allaqu bi sharti satri al-awra wa ala faqidi ma yasturu awratahu wa law hariran aw hashishan aw tina. فإن وجده ولو بالإباحة وربعه طاهر لا تصح صلاته عاريا، وخير إن طهر أقل من ربعه، وصلاته في ثوب نجس الكل أحب من صلاته عريانا، وصلاته في ثوب نجس الكل أحب من صلاته عريانا، ولو وجد ما يستر بعض العورة وجب استعماله، ويستر القبل والدبر، فإن لم يستر إلا أحدهما قيل يستر الدبر وقيل القبل، وندب صلاة العاري جالسا بالإيماء مادا رجليه نحو القبلة، فإن صلى قائما بالإيماء أو بالركوع والسجود صحة. حد العورة: وعورة الرجل ما بين السرة ومنتهى الركبة، وتزيد عليه الأمة البطن والظهر، وجميع بدن الحرة عورة إلا وجهها وكفيها وقدميها. كشف العورة: وكشف ربع عضو من أعضاء العورة يمنع صحة الصلاة، ولو تفرق الانكشاف على أعضاء من العورة وكان جملة ما تفرق يبلغ ربع أصغر الأعضاء المنكشفة منه وإلا فلا. عورتنين يوبش شرطيغا على قدر حكملار. Avratini ipak, o't yoki loy bilan bo'lsa ham yopishga imkon topa olmagan odam yalang'och namoz o'qiydi va bu odamga namozini qayta avratini yopishga narsa topganda qayta o'qishi vojib bo'lmaydi. Agar to'sish uchun biror narsa faqat foydalanib turish uchungina berilgan bo'lsa ham va 4dan 1 qismi pok bo'lsa, yalang'och namoz o'qishi durust bo'lmaydi. Shu berib turilgan ioraga berilgan narsani olib kiyib o'qishligi yoki o'sha najas bo'lsa ham o'sha narsani kiyib o'qishligi vojib bo'ladi. Avratning bir qismini to'suvchi narsa topsa,
uni ishlatishi vojib bo'ladi. Old va orqani to'sadi. Agar ikkisidan birinigina to'ssa, orqani to'sadi deyilgan, ba'zilar esa oldini to'sadi deganlar. Ya'niki o'sha avratini yopishga, ishlatishga topilgan narsa faqat old avrat yoki orqa avratga yetadigan bo'lsa, bunda qaysi biriga ishlatishi haqida xilof bo'lgan. Yalang'och odamga oyoqlarini qiblaga cho'zib o'tirib imo ishora bilan namoz o'qishi mandubdir. Agar tik turib, imo ishora bilan yoki ruku sajda bilan o'qisa ham durust bo'ladi. Ammo o'tirib o'qishligi mandub. Avratning chegarasi. Erkakning avrati kindigidan tizzasining ostigacha. Joriya, cho'rining avrati esa erkakning avratiga qorni va orqasi qo'shiladi. Ozod, xur ayolning yuzi, ikki kafti va ikki qadamidan boshqa hamma joylari avrat. Avrat bo'lgan a'zolarning birining 4dan biri ochilib qolishi namozni durust bo'lishini man qiladi. Agar ochilgan joylar har joyda bo'lib, ochilib qolgan qismlar jamlansa, shu a'zolarning eng kichigining 4dan birini tashkil qilsa ham namoz durust bo'lmaydi. Agar tashkil qilmasa, durust bo'laveradi. Istiqbalul qibla va man ajaza an istiqbalil qiblati li marad aw ajaza an an-nuzul an dabbatihi aw khafa aduwan fa qiblatuhu jihatu qudratihi wa amnihi wa man ishtabahat alayhi alqiblatu wa lam yakun 'indahu mukhbirun wa la mihrab taharra wa la i'adata alayhi law akhta wa in 'alima bi khata'ihi fi salatihi istadara wa bana wa in shara'a bila taharrin fa 'alima ba'da faraghihi annahu asaba sihhat وإن علم بإصابته فيها فسدت كما لو لم يعلم إصابته أصلا ولو تحرى قوم جهات وجعلوا حال وجهلوا ولو تحرى قوم جهات وجهلوا حال إمامهم تجزئهم قبلغا yuzlanish kasalligi tufayli yoki mingan hayvonidan tusha olmasligi sababli yoki dushmandan qo'rqqani uchun qiblaga yuzlana olmaydigan kishining qiblasi kuchi yetgan va eminda bo'lgan tarafidir. Kim qibla qaysi tomonda ekanini bilmasa, yonida aytib beradigan kishi yoki mehrob bo'lmasa, izlanadi. Quyosh chiqqan botgan tarafiga qarab yoki shunga qiblaga janub sharqqa dalolat qiluvchi narsalarni topib, shundan taxmin qilib ko'radi. Yanglish tomonga yuzlanganini bilsa, namozini takror o'qimaydi. Ya'niki izlanib namoz o'qib bo'lganidan so'ng qiblaga yanglish yuzlanganini bilsa ham, nima? Namozini takrorlab o'qishi vojib bo'lmaydi. Agar namozda xato qilganini bilsa, to'g'ri tomonga burilib namozini davom ettiradi. Endi taxmin qilmasdan izlanmay namozni boshlasa va o'qib bo'lgach to'g'ri tarafga o'qiganini bilsa, namozi durust bo'ladi. Agar shu holda namozda ekanida to'g'ri yuzlanganini bilsa yoki umuman bilmasa, namozi durust bo'lmaydi. Bir jamoatdan har bir kishi qorong'uda o'zicha qiblani qidirib, jamoat bilan namoz o'qisa va ular imomning qaysi tomonga yuzlanganini bilmasalar, namozlari durust bo'ladi.